kontrakt oldu. Xohlagan narsangni yoz, o'zing xohlagan. Men roziman deganlar. Trener xohlamayapsan, tayyormassan, hali ko'p o'ynamagansan deyishdi. Aytdilar, Karlinch, bolani o'zi hamma narsani biladi. Nimaga bola jim turgani menga qiziq deb aytibdilar. Men hech qachon jim turmaganman. Prosta mendan hech kim so'ramagan bu narsalarni. Agar gapirishim kerak bo'lsa aytaveraman. Abramov aytgan, buzolmaysan deganlar. Kontraktini o'qib ko'r, 1,5 million dollarmi shtrafi bor deganlar. Bu bunyodkor uchun juda ham foydali transfer bo'ladi deyishdi. Tezroq ket, bo'ldi, yo'qol. Va'dam bajardim aka. Endi men ruxsatimni bering dedim. Haqiqatdan o'zim sezganman kuchim yetmayotganligini. Kimdir seni yiqitsa ham aniq yiqitadi. Yutsang pul olasan, yutqsang pul yutqizasan. Men bu vaziyatda qochib ketdimmi yoki kamandamga yordam berib ketdim. Bo'ldi boshqa gap. Inson qiziq mavjudot. U doim ham o'ylaganini, qalbining tub-tubidagi gaplarni ayta olmaydi. Ba'zan istihola qilsa, ba'zan vaziyat bunga yo'l qo'ymaydi. Gapiraman loyihasi qahramonlari esa bundan mustasno. Ular hissiyotlariga erk berishi, haqiqatga tik boqish imkoniyatiga ega. Unga o'z-o'ziga qarshi tura oladiganlargina erishish mumkin. Bugungi qahramonimiz biz tayyorlab qo'yilgan savollarga qanchalik to'g'ri javob bera oladi? Andijonga o'tishingiz uchun qancha pul to'landi? Andijonga o'tishim uchun Jurat Bekovatov bilan gaplashdim. Yaxshi pul to'ladilar deb o'ylayman. Uje Jurat aka ko'p joyda e'lon qilib bo'ldilar, lekin Jurat aka e'lon qilmaganda hech kimga aytmagan bo'lardim. Shu 5 dan tepa 10 dan past deb qo'yildi. Davomi nima sababdan yarim mavsumdan so'ng ketdingiz? O'zi maqsadim Andijonga borishdan yarim mavsum o'ynash bo'lgan. Chetga harakat qilib ko'rish, agar chet o'xshamasa O'zbekistonda qolib boshqa kuchliroq jamoaga o'tish bo'lgan niyatim. Shunaqa ham bo'ldi. Bu gap-so'zlar Jur'atbek Quvvatov bilan gaplashganimda aytganlar, xohlagan uslubingni gaplash. Men kontrakt oldi, xohlagan narsangni yoz, o'zing xohlagan. Men roziman deganlar. PFL reglamentida yarim yilga kontrakt tuzib bo'lmas ekan. O'shaning uchun 1 yilga tuzganmiz, lekin men ishonardim. Jur'at aka meni qo'yib yuborishlariga, o'shaning uchun hech qanaqa muammo bo'lgani yo'q. Tarqalgan har xil gap-so'zlar har doimgidek yolg'on bo'lib chiqdi. Otabek ketganini ertasi kuni Jur'at aka menga aytdilar, "Nima san ham ketasan?" dedilar. "Yo'q, Jur'at aka" dedim. Men birinchi o'rinda murabbiy uchun emas, komandaga yordam bergan keldim. Mehnatimni oxirigacha qilib, yordam berib, keyin ketaman deb va'da qilganman. Men Navbahor bilan o'yindan keyin ham Jur'at akaga aytdim, va'damni bajardim aka, endi men ruxsatimni bering dedim. Jur'at aka shu o'yindan keyin ertasi kuni сразу aytganlar, "Uka, sendan roziman. Bemalol qayerda bo'lsang ham omadingni bersin" deganlar. O'zingizni baxtli his etasizmi? Qaysi tarafdan o'zimni juda ham baxtli his etaman. Yoshligimdan Xudo menga shuncha obro' berdi, imkoniyat berdi, orzularimni ko'p qismini ushaltirdi. Qaysidir tarafdan baxtli emasman, lekin o'ylashimcha bo'layotgan ishlar hammasi Alloh tomonidan baribir o'sha narsa bir kun kelib bo'ladi. O'shaning uchun ham hamma narsani o'tkinchi deb hisoblayman. O'zimni baxtli deb hisoblayman, chunki ko'p orzularim amalga oshgan hozirgacha. Rossiyadagi faoliyatingiz haqida gapirib bersangiz. Birinchi o'tishim juda ham hayajonlanganman. Ketishni intizorlik bilan kutganman, xohlaganman birinchi o'tishim. 2 oy yoki adashmasam 3 oylik Lokomotiv bilan to'liq mashg'ulotlar borganman birga jamoa bilan. O'ylashimcha borganimdan bir haftalar haqiqatdan o'zim sezganman kuchim yetmayotganligini. Ular bizdan ancha kuchliligini, aynan jismoniy tarafdan juda ham kuchliligini his qilganman. O'sha oxirgi
tambovga o'tishimdan bir hafta oldin 2-3 oy o'tgandan keyin kelganimga uje o'zimda ozgina kuch his qilishni boshlagandim mashg'ulotlar jarayonida. Chunki murabbiylar ko'p individual ishlarni men bilan. Eng meni xursand qilgani hech kim meni jamoa tarafdan hech kim meni e'tiborsiz qoldirmagan. Har doim aloqada menga e'tibor bilan xuddi keyingi o'yinga meni tayyorlaydigan o'yinchida meni e'tibor berishardi. Eng Rossiyadan xursand bo'lib qolgan narsam shu bo'lgan. Undan keyin Tambovga o'tganman. Shu bitta o'sha Tambovga ham borib o'ynamaganim. Ko'nglimdagi ozgina xiraroq davr bo'lib qolgan. Shu endi xayol o'tgan, kelib Tambovda ham o'ynamasam degan. O'shaning uchun ham undan keyin O'zbekistonga qaytganman. To'g'risini aytaman, Lokomotivda qolish imkoniyatim ham bo'lgan. O'sha agentlar menga aytishgan. Shunaqa bizga taklif berishyapti. Direktor yangi bo'ldi deyishdi Rossiyada. Lokomotivda predlagat qilishyapti, taklif qilishyapti, kontrakt buzishdi. Keyin qolish ham imkoniyating bor deyishdi. Nima aytdim, ketsam nima bo'ladi, qolsam nima bo'ladi so'radim. Ular tushuntirishdi menga. Keyin biz shunaqa fikrga keldik, ketamiz. Keyingi qadamimiz zo'r bo'ladi deyishdi. Men xo'p deb rozilik berdim. Ular agentlar aytdi menga, Alayinga sana boramiz deyishdi. Xo'p dedim, kutdim Alayin taklifini. Keyin aytishdi, yana sen shayxiga yoqding, lekin trener xohlamayapti seni, tayyor emassan, hali ko'p o'ynamagansan deyishdi. O'shandan keyin davay sen Ispaniyaga borasan deyishdi. O'shandan keyin Ispaniyaga borib, 4 oy o'ynab, keyin Alayinga o'tasan deyishdi. O'shandan keyin men ularga ishonmay qo'ydim, chunki unaqa bo'lishini oldinroq aytishgandi. Men balki Lokomotiv o'zini ham qolgan bo'lardim. O'shaning uchun o'sha voqeadan keyin ular bilan buzishni xohladim. U yerda plus qolib, O'zbekistonlik futbolchidan yordam so'rab borganingiz rostmi? Yo'q, u yerda men pulsiz qolib, hech kimdan yordam so'ramaganman. Yo'qdagi O'zbekistonlik futbolchilar, bittasi Eldor aka. Eldor aka ko'rishmaganmiz, vaqt tarafdan bir-birimizga ozgina to'g'ri kelmay qolganmiz, lekin har doim aloqada bo'lib turardi. Ko'p hol-ahvol so'rab turardilar, nima yetmayapti deb. Hammasi yaxshi deb javob berib turardim, lekin ko'rishmaganmiz. Ostona aka keladigan bo'lsak, Ostona aka Navoiylik, men ham Navoiylikman, bir-birimiz bilan tanishmiz. Ostona aka bilan ham ko'p ko'rishib turdik, lekin hech kimdan unaqa yordam so'rab turganim yo'q, chunki Rossiyaga yaxshigina pulga boruvdim. Agentlarim yaxshi sharoit qilib berishgandi menga. Hayot oq qorami yoki qoroq? Menimcha, men uchun qoroq bo'lsa kerak, chunki menga birinchi sinovlar, qiyinchiliklar kelgan, keyin u narsalarni yengib o'tganimdan keyin hayotim sekin-sekin oq bo'lishni boshlagan, hammasi yaxshi bo'lib. Men o'ylayman, bu qiyinchilik hammada bo'ladi. Qachon bo'lmasin, necha yosh bo'lmaylik, baribir sinovli davrlar hammada keladi. Muhimi taslim bo'lmasdan, o'ziga bo'lgan ishonch bilan, o'ziga ishonib bu narsani yengib o'tish deb o'ylayman. Kecha ko'rdim Abramov intervyularini, ko'pchilik menga jo'natishdi uni, yangi intervyularini, Ozodlikka bergan intervyularida. O'shanda meni savolim berishgan, yana o'sha shu transfer to'g'risida. Aytdilar, Karlench bolani o'zi hamma narsani biladi, nimaga bola jim turgani menga qiziq deb aytibdilar. Men hech qachon jim turmaganman, просто mendan hech kim so'ramagan bu narsalarni. Men ham o'zimdan o'zim chiqib, kimdir qaysidir joyga chiqib gapirmaganman hech narsani. Agar gapirishim kerak bo'lsa aytaveraman. Именно Abramovdan men yomonlik ko'rmaganman. Murabbiy taraflama menga juda katta yordam ko'rsatganlar, katta futbolga olib o'ynash uchun menga imkoniyat berganlar. Men Abramovdan minnatdorman. Hech qachon Abramov to'g'risida men yomon xayolda bo'lmaganman.
yomonlik tegmaganman menga. Shu bitta narsa bo'lgan voqea, men biladigan narsa. Men kelganman Abram Faulga. Aytganman, sizga hech qanaqalarni e'tirozim yo'q. Sizga katta rahmat. Lekin aytganman, faqat agentlar bilan buzni xohlayman, kelisha olmayman ular bilan deb aytganman. U Rossiyadan kelganidan keyin biz mashinadan 2 haftacha oldim. Ular bilan ishlagim kelmayapti. Uje mana shuncha yurdim Rossiyada, kelisha olmayman, ko'rib turibsiz deganlar. Abram aytgan, "Buz olmaysan" deganlar. Nimaga deganlar? Kontraktni o'qib ko'r, 1.5 million dollarmi shtrafi bor deganlar. Keyin aytganman, "Mayli, buzishga harakat qilib ko'raman" dedim. O'shandan keyin o'zim harakat qilishni boshladim buzishni. O'shandan keyin agentlar bilan ham o'shanda to'xtatdim gaplashish agentlarga. Agar vaqtni ortga qaytarish imkon bo'lganda qaysi murabbiy qo'l ostida umuman shug'ullanmagan bo'lardingiz nima uchun? Xudoga shukr, menda unaqa voqea bo'lmagan. Men o'zi menga eng omadli kelgan narsa shu murabbiy tomonidan deb o'ylayman. Hamma murabbiylarim juda ham qattiqqo'l, e'tiborli, juda yaxshi inson bo'lishgan. Ular faqat futbol tarafdan emas, insoniylik jihatdan ham tarbiya berishgan. Navoiyda o'zimdan kattalar bilan shug'ullanganman, Islom Kenjaboyevlar bilan. Va bunyodkor kelganimda o'z tengqurlarim bilan o'ynash ozgina osonroq bo'lardi boshida. O'shanda baribir ko'p maktabga bormaslik, ozgina xovlanib qolish holatlari bar bo'lardi. O'shanda Sergey Chigatayev murabbiyimizdi. Bizni ko'p nakazaniyalar qilib tashardilar, trenirovkalarga chiqazmasdan yo tez xovlanib ketsa yerga tushirib qo'yish sirlarini bilardilar. Va o'sha odam hozir o'sha tarkibdan ko'pchilik o'ynashni boshladi. Ko'pchiligi Olimpikda ham o'ynashyapti. O'ylaymanki, o'sha avlodda juda ham zo'r tarbiyalagan shu murabbiyimiz. O'ylashimcha ko'pchilik o'ynab ketsa kerak. Va meni ham hozirgacha o'ynab ketganim eng katta sababchilari o'sha odam deb hisoblayman. Undan keyin katta futbolga Mirzalo Qosimov olib kirdim. O'zbek futbol afsonasi. Bu ham meni eng katta omadim. Undan keyin Vadim Abramov. Ikkita milliy terma jamoada ishlagan murabbiylar ketma-ketmanga katta futbolga olib kirib imkoniyat berishdi. Bu narsalarni hech qachon unutmayman. O'ylashimcha men hech qachon yomon murabbiy ko'rmaganman va bundan keyin ham xudo xohlasa ko'rmay. Eng omadli tarafim shu murabbiylardan kelgan deb o'ylayman. Nima deb o'ylaysiz, agar ota-onangiz hayot bo'lganda bunchalik ko'p aldovlar qurboni bo'lmagan bo'larmidingiz? O'ylashimcha bunga bog'liq emas, aldash yoki aldanmaslik, lekin men nimadadir o'zimni aldandim deb hisoblamayman. Chunki futbol tarafdan men o'zim ko'p narsani hal qildim bu transfer o'tishda. Chunki ota-ona qiladigan ishlarni menga qilishdi, buvilarim, tog'alarim. Qanaqa tarbiyalash kerak bo'lgan bo'lsa, qanaqa mehr ko'rsatish kerak bo'lgan bo'lsa, ular menga o'sha narsani berishdi. Lekin oxirida ular rozilikka keladigan payt o'zing hal qil, o'zing yuraging qaysini to'g'ri desa, o'sha yerga bor dedilar. Menda faqat Abramov menga ko'p ishongani uchun, katta futbolga kirishga imkoniyat bergani uchun men faqat Lokomotivga o'taman deb turib olgandim. Buni bitta sababi shu edi. Boshqa takliflar to'g'risida umuman o'ylamaganman ham. Chunki men ishonganman hammasi yaxshi bo'lib ketishiga. Lekin unaqa bo'lmadi. Mayli, men bundan afsuslanmayman, lekin buni ota-ona mavzusiga taqamagan bo'lardim. O'ylashimcha hali 19 yoshman. Butun hayotim oldinda hali. Bu bo'lgan narsa men uchun faqatgina foyda bo'ladi deb o'ylayman. Chunki ko'pchilikda ham bunaqa yoshida bunaqa ko'p voqealar, gap-so'zlar,
maqolalar, har xil ko'pchilikda ham buni hisobda bo'lmaydi. O'shaning uchun 19 yoshda agent to'g'risida, kontraktlar to'g'risida ancha-muncha tushuncham bo'lib qoldi. Nega bunyodkordan futbolchilar xorijga faqat qochib ketmoqda, qaytsa ham azaliy raqiblar safiga o'tmoqda? Bilmadim, men uchun bunyodkordan hech kim qochib ketmagan. Agar meni ham shunaqa deb hisoblashsa, men o'zim ichimda bo'lgan va ichkarida bo'lgan narsalarni aytib beraman. Bunyodkordan ketishim qanaqa bo'lgan? O'sha payt bunyodkorda moliyaviy sal qiyin vaziyat bo'lib qoldi. Menga aytishdi, lokomotivdan qiziqish bor. Va aytishdiki, bu bunyodkor uchun juda ham foydali transfer bo'ladi deyishdi. Men o'yladim, agar bunyodkorga shunaqa qiyin vaziyatda shunaqa foydam tegsa, men ketaman deb aytdim. Ulug'bekka so'radilar o'shanda mendan, Jasur, siz xohlaysizmi o'tish dedilar. Va ha dedim. Bo'ldi, o'shandan keyin menga hech kim kontrakt transfer emas, seni birinchi buzamiz kontraktingni. Keyin kak svobodni agent bo'lib o'tasan ham demagan, mendan prosta so'rashgan, sen o'tgan kelyaptimi deyishgan, rozimisan deb. Men roziman deganman. Bo'ldi, men hech qanaqa qolgan bo'lgan gap so'z u qog'ozda nima bo'lganman, даже hech narsani ko'zim bilan ko'rmaganman, o'qib ham ko'rmaganman hech narsaga. Men bitta maqsadim moliyaviy shu qiyin vaziyatda yaxshi taklif bo'lgan menga, oilik tarafdan ham jamoaga beradigan pul tarafdan menga aytishirish bo'yicha 3-4 oylik qarzani pul tushgandan keyin bittada komandaga tarqatib beramiz deb aytishgan. Tushishi bilan men bundan xursand bo'lganman, chunki komandadagilarim ham uje ketish aniq bo'ldi. Lekin koronavirus avjida payt edi, o'shanda ketolmay qoldim. Ketishim kerak, lekin men bir 10 kuncha yana Toshkentda qolib ketdim. Bunyodkorda mashg'ulot qilib turardim. Ko'pincha o'sha jamoadoshlarim даже hazil tariqasida menga aytardi, tezroq ket, bo'ldi, yo'qol deb aytishardi, chunki ular tezroq qancha tez ketsam, ular tez oyligini olish gap hamma yoq shunda. Hamma yoqda gap chiqdi, Jasur sotiladi, pulini olib, jamoaga oylik tarqatib beriladi. Endi muxlislar mana endi o'zlari aytsin. Men bu vaziyatda qochib ketdimmi yoki komandamga yordam berib ketdimmi? Menda bitta maqsad faqat komandaga yordam berib ketish bo'lgan. Agar shunaqa menda xayol bo'lmaganda, men balki bunyodkorda qolardim, ham yana keyinchalik ham o'ynardim, chunki hech narsaga shoshilmasdim. Bitta menga aytishgani o'sha gap eng katta turtki bo'lgan. Moliyaviy qiyin vaziyatda sen o'tsang jamoa 3-4 oylik oyliklarni bittada oladi deb aytishgan. Eng katta turtki o'tishimga o'sha sabab bo'lganman. Keyin qaytsa ham azaliy raqiblar safiga o'tmoqda. Qaytganda men o'zim tarafdan aytsam, men bunyodkorga o'z rahmatimni aytib bo'ldim. Men Ulug'bek bilan ham o'tirsammi, Ulug'bekning ko'ziga qarasam hammi, hech qachon o'zimni rahmatini aytgan odam sifatida hisoblayman o'zimni, chunki Ulug'bek o'zlari mendan so'raganlar, o'tishni xohlaysanmi deb. Ha deganman. Bo'ldi. Men ichkaridan o'ylashimcha chiqib qochib ketmadim. To'g'risini aytsam, o'sha transferimdan keyin shuncha maqola chiqdi, shuncha gap-so'zlar bo'ldi. Qancha muxlislar o'zimga yozishdi, har xil gaplarni yozishdi. Hamma o'z fikrini bildirdi. Lekin to'g'risini aytaman, agentlarim bilan buzganimgacha men hech qaysi ularni maqolalarni ichiga kirib, hatto o'qimaganman o'sha maqolalarni. Chunki men shunchaki ishonganman va bunyodkorga yordam berayotganimdan g'ururlanganman. Ichimda menda faqat shunaqa his tuyg'ular bo'lgan. Men o'ylashimcha men qochib ketmadim. Hech kim ham qochib ketmagan deb o'ylayman bunyodkordan. Chunki bunyodkordan shu paytgacha chetga o'tgan ko'pchilik o'zimni akalarim, hammalari tanish. Ishonib aytaman, hech kim bunyodkordan qochib ketmagan. Hamma narsa rozi rizochilik bilan bo'lgan. O'zimga shunaqa qaror qildim. Hammasini unutib, shunchaki futbol tarafdan yangitdan emas, faqat sal уже
sal ulg'aygan bo'lib, karyeramni davom ettirishga qaror qildim. Shu men shu gap so'zlardan ozgina uzoqroqda shunaqa asosiy maqsadim shunaqa bo'ldi. Bunyodkorga qaytsam, aniq ishonaman, shu narsalar yana barib qaytardi. Shu gap so'zlar, bo'lgan voqealar, yana o'sha eski bo'lgan muammolarni eslanardi deb o'ylayman. O'shaning uchun ham Bunyodkorga qaytmadim. O'sha ozgina tinch bo'lib, faqatgina futbolni o'ynash uchun ham futbolni o'ylab, faqat xayolimni bitta joyga fikrlab, shunchaki futbol o'ynash uchun ham Anjonga bordim. Hech kim kutmaganda Anjonga borishimdan. Shu maqsadim bo'lgan. Shunchaki futbol o'ynash maqsadim edi. Men borib Anjonda shunchaki futbolni o'ynadim. Hamma gap-so'zlardan, yana har xil fikrlardan shunchaki uzoqda bo'lishni xohladim. Manda sabab shu. Hayotda mashaqqatlarni yengib o'tishingizda sizga nima ko'mak beradi? Nimaga suyanasiz? Hayotda mashaqqatlarni yengib o'tishda har doim menimcha nimadan boshlaganlikka ahamiyat berish muhimroq bo'lsa kerak. Manda ko'proq nimadan boshlaganligimga e'tibor beraman har doim. Qanaqa qiyinchilik ko'rganim, qanaqa boshlaganim hammasini. Mana hozir agar o'tirib qanaqa hammasidan o'tganligimni eslasam, men ishonmayman. Haqiqatan ham shu narsalarni bosib o'tganmanmi? Shunaqa yengib o'tganmanmi? Balki hozir boshidan bo'lsa, balki yenga olmasam kerak, shu narsalarni degan xayollar o'tadi. O'shaning uchun o'sha vaqtlarni eslasam, qiyin bo'lgan paytda men har doim nimadan boshlaganligimga, qanaqa boshlaganligimga e'tibor beraman. O'ylashimcha eng hayotdagilarnisi qancha pul topishimiz yo qaysi jamoada o'ynashdan umuman ahamiyati yo'q. Birinchi o'rinda qayerdan chiqqanimiz, kim bo'lganimiz, aslida kimligimiz hech qachon unutmasligimiz kerak deb o'ylayman. Anjonga o'tganingizdan so'ng jamoada yarq etib ajralib qoldingiz. E'tibor bilan kuzatganda ko'rindiki, hamma sizga qo'pol o'ynadi. Bu nima bilan bog'liq? Endi men o'ylashimcha, boshqa o'yinchilardan ko'ra Jurat aka menga sezilarli darajada ko'pollik berdilar. Endi Anjon hozir oxirgi o'rinda ketmoqda. Endi men Anjonda bir ko'zga ko'rinmasam, men o'ylardim, juda keyingi qadamim yo'q bo'lib ketardim-da. Shunaqa bo'lardi. Agar Superligada oxirgi o'rindagi jamoada ham o'zimni ko'rsata olmasam, umuman futbol o'ynash esimdan chiqarib qo'ygan bo'lardim. O'shaning uchun ham men bilardim, mendan ko'p narsa kutishayotganini. O'shaning uchun ham shunchaki to'g'risi xayolimda faqat mazaq futbol o'ynashdi Anjonda. O'ylashimcha Anjon ham esda qolarli bo'ldi, chunki ko'p yaxshi o'yinlar o'tkazdik. Rezultat ko'rsata olmagan bo'lsa ham. Ko'p menga qo'pol o'ynashliklarining sababi uzr ko'pchilik meni taniydi. Hamma jamoadagi o'yinchilar bilishadi. Oldin birinchi o'ynash boshlaganimda Lutfulla To'rayevlar ko'p aytardi. Gapirma. Kimdir seni yiqitsa ham aniq yiqitadi. Faqat jim deganlar. Turib o'ynab ketaver deganlar. Chunki bu katta futbol uzr. Hamma pul topish uchun futbol o'ynaydi. Bu yerda oddiy futbol yo'q. Yutsang pul olasan. Yutqizsang pul yutqizasan. Shunaqa bo'ladi deganlar. Ularni misolida qarasa deb tushuntirganlar menga. Sen ularni o'g'li tengi futbolchisan, ya'ni bo'ying ham kichkina deganlar. Endi tasavvur qil, o'g'li tengi bola oldidan aldab, bolasiga beradigan pulini o'g'irlab ketyapti dedilar. Kanishni tepadi, balki sindirar u joyini deganlar, lekin hammasiga tayyor turishing kerak deganlar. Men fikrlarini to'g'ri deb hisoblayman. Rossiyada ko'rdim, bunaqa qo'pol o'ynashlar. Aksariyat holat hamma narsa Rossiyada barba bilan, cheriz barba hamma narsa. O'shaning uchun ham bu narsaga tayyor turishim kerak. Bu narsa yaxshi ham chiniqtiradi deb o'ylayman.
o'ylashimcha bu men uchun faqat foyda, menga fol qilish ekani. Shunaqada tezroq o'sishga erishaman deb hisoblayman. Futbolchining do'sti bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Ko'pincha futbolchining do'sti futbolchi bo'ladi. Chunki ular biladi, futbolchida bir xil dard, bir xil bo'ladi, xursandchiligi bir xil bo'ladi. Qachon yutsa, o'shanda xursand bo'ladi futbolchi. O'shaning uchun bir-birini his tuyg'ularini ko'proq tushunib, bir-biriga yaqin bo'lgan futbolchiga ko'pincha qalin do'st bo'lib ketishadi. Eng yaqin do'stim meni Otabek Jo'raxo'zayev. U hozir Olimpikda o'ynaydi. U bilan shu oldin 2002-da birga o'ynaganman. U19 terma jamoasida ham birga o'ynaymiz. O'shani o'zimga eng yaqin do'st hisoblayman, chunki oldin Bunyodkorda ham u bilan bitta xonada turganman, hozirgacha bitta xonada turaman. Bugungi loyiha juda qiziqarli bo'ldi. Birinchi ishtirokchi bo'lganimdan juda ham xursandman. Muxlislar agar o'zlariga kerakli bo'lgan savollariga javob olishgan bo'lsa, bundan juda ham xursandman. Dunyo bo'ylab juda ko'p miqdordagi yolg'on taxminlar yuradi. Eng yomoni, ularning yarmi toza haqiqatdir. Bugun sportsuz Jasur Jaloliddinovga minbar taqdim etdi. U bu imkoniyatdan qay darajada foydalandi, bizga noma'lum. Asosiysi, bu so'zlar vaqtlar o'tsa-da o'z qadrini yo'qotmasa kifoya. Hamma narsani borida qadrlang. Ko'rishguncha.